O'quvchilar uchun uzoq kutilgan damlar boshlandi. Umumta'lim maktablarida 2021-2022 o'quv yili uchun birinchi qo'ng'iroq sadolari yangradi. Ayniqsa, joriy yil 1-sinfga qabul qilingan jajji bolajonlar uchun bugun o'zgacha, yanada quvonchli kun desak mubolag'a bo'lmaydi. Muxbirlarimiz bilimlar kuniga bag'ishlangan tantanalar tafsilotlari bilan ta'lim sifati va samaradorligini oshirish, zamonaviy bino va qulay shart-sharoitlarga ega bo'lgan muassasalarda o'g'il-qizlarni tahsil olishlari uchun barcha imkoniyatlar amalga oshirilmoqda. Xususan, umumta'lim maktablarining moddiy texnik bazasini ta'minlash ta'lim sifatini oshirishda muhim. Andijon shahridagi 30-chi umumta'lim maktabida o'quvchilarning zamonaviy binoda tahsil olishlari uchun yangitdan bino qad rostlab, zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi. 6-sentyabr bilimlar kuni munosabati bilan viloyat hokimi Shuhratbek Abdurahmonov ta'lim maskani tashrif buyurdi. Barcha ustoz va murabbiylar o'quvchilarni bilimlar kuni bilan muborakbod etdi. O'g'il qizlarga sifatli bilim berish, oliy ta'limga yo'naltirish, chet tillarini mukammal o'rganishlari, aniq fanlarni kuchaytirish masalasi haqida gapirib o'tdi. Darsdan bo'sh vaqtlarini unumli tashkil etish, hunar egallashlari uchun ham jadallik bilan ishlarni olib borish kerakligini ta'kidladi. Shu bilan birgalikda yangitdan qurib bitkazilgan o'quv binosi va sharoitlari, kelgusi yilda esa qolgan binolarni ham yangitdan ta'mirlash ishlarini olib borish aytib o'tdim. Shundan so'ng birinchi qo'ng'iroq chalindi. Maktabga ilk bor qadam qo'ygan jajji bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishildi. Ularga prezident sovg'alari topshirildi. Maktabimizda azaliy orzuyimiz ro'yobga chiqdi. Maktabda yangi qo'shimcha 3 qavatli zamonaviy va shinam bino barpo etildi. Biz bundan barcha o'qituvchilar, ustozlar, ota-onalar va o'quvchilar hukumatimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. 11 sınıf katta hayotga qadam qo'yish pallasi. Viloyat hokimi 11 sınıf o'quvchilari uchun mustaqillik va hayot darsini o'tdi. Unda intilish, izlanish kerakligi, shundagina maqsadga, yuksak marraga ega bo'lish mumkinligini ta'kidlab o'tdi. Galdagi manzil Andijon Davlat Universitetining pedagogika instituti bo'ldi. Yangi tashkil etilgan oliygoh 3 fakultet, 7 kafedradan iborat bo'lib, 2021-2022 yil uchun davlat buyurtmasi asosida 2147 nafar talabalar qabul qilindi. Bunda sirtqi, kunduzgi va magistratura ta'lim yo'nalishi bo'yicha tahsil oladilar. Uning ochilishida so'z olgan viloyat rahbari institutning ochilishi yetuk pedagogik kadrlarni yetkazib berishda muhim ekanligi, aniq va tabiiy san'at va ijtimoiy fanlarni o'qitish metodikasini yaxshilash kerakligini aytdi. Shundan so'ng yangi institutga qabul qilingan birinchi bosqich talabalarini tabriklab, oliygoh rektoriga ramziy kalit topshirildi. Mana shu Andijon davlat universitetining pedagogika institutimiz 2021-2022 o'quv yilidan 3 fakultet bilan boshlayapmiz. 7 kafedramiz mavjud. Bizga ajratilgan kvota bo'yicha 2147 talabani qabul qilyapmiz. Ulardan ana shu kunduzgi, sirtqi va magistratura mutaxassisliklari bo'yicha aynan mana shu hozirgi kundagi zamonaviy pedagogik rivojlanish talablariga javob beradigan mutaxassislar. Shu bilan birgalikda boshqa yo'nalishlarimiz bo'yicha, tabiiy va aniq fanlar bo'yicha, ijtimoiy gumanitar fanlar bo'yicha, shu bilan birgalikda xorijiy tillarda, ayniqsa mana shu ingliz tili, nemis tili, fransuz tili bo'yicha ham mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Institutdagi sharoitlar bilan tanishish bilan birgalikda ularga yana qanday qulayliklarni yaratib berish kerakligi, yaxshi ta'lim olishlari uchun nimalarga e'tibor qaratish lozimligi aytildi. Chin dildan qurilgan suhbatlarda talabalar o'zlarining fikrlarini bildirib o'tdilar. Mustaqillik darsi. Ushbu darsda talabalar bilan viloyat hokimi ochiq va samimiy tarzda suhbat tashkil qildi. Bu kabi ta'lim maskanlarining tashkil etilishi o'g'il-qizlarni oliygohlarga qamrab olishda muhim deya ta'kidladi. Yana bir e'tiborli jihat borki, barcha maktab bitiruvchilarini to'liq oliygohlarga qamrab olish qiyin. Ularning tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari, hunar egallashlari borasida qilinayotgan ishlar ham gapirildi. Erishilayotgan natijalar e'tirof etildi. Suhbat davomida talabalar o'zlarining erishgan yutuqlari haqida ham gapirib berdilar. Qilingan murojaat ham shu yerning o'zida hal etildi. Ta'lim kontraktini to'lash borasida qiynalayotgan talabaga yordam beriladigan bo'ldi. Shundan so'ng institutdagi ijodiy yo'nalishda tahsil olayotgan talabalar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ularning moddiy texnik bazasini yaxshilash masalasi ko'rildi. Talabalar o'zlarining ijodiy namunalarini ko'rsatib o'tdilar. Shu bilan birga ramziy tarzda yangi oliygohga ko'chat o'tkazildi.